Assalomu alaykum. Mana bugun biz Denov bozoridamiz. Jiguli so'raganlar uchun mana mashina. Balonlar rezinasi mana 90-yil. Salon qismlari chiroyligina qilib qarab minilgan. Eshiklar полный шумка bo'lgan. Сиденья lari ham chiroyli holatda turibdi. Qarab minilgan. 80talik metani bor. Mana shu. Aytishlaricha egasini faqatgina kapot almashgan, стойка lar butun. 90-yil 011 motor. Faqatgina shu kapot almashgan deyilyapti hozircha. Стойка lar hammasi butun. Urilmagan. O'darlari yo'q. O'dar yo'q aka. Pultlar bor. Necha pul deyapsiz? 25 savdo bo'lgan, yuqorisiga kelishadi. Ha, 25 savdo bo'lgan ekan. Yuqorisiga kelishilar ekan. Nomeringizni aytaverasizmi? 94 94 307 307 66 16. 66 16 nomerga bog'lanaverasiz. Qiziquvchilar bo'lsa.